Samarqandda xalqaro delegatsiya bilan birgalikda barpo etilgan ikkita bog'ning, shuningdek ekologiya boshqarmasi va jurnalistlar jamoasi tomonidan yaratilgan bog' daraxtlari qurib yotibdi. Yangi bog'larning barchasi Samarqand tumanida joylashgan. Birinchi bog' Krik 21 yashil bog'i degan tantanali nom bilan 2023 yilning 13 noyabrida Samarqand shahrida BMTning cho'llashishga qarshi kurashish konvensiyasini ko'rib chiqish qo'mitasining 21 sessiyasi doirasida barpo etilgan edi. Daraxt ekish tadbirida BMT bosh kotibining o'rinbosari, cho'llashish va qurg'oqchilikka qarshi kurashish konvensiyasining ijrochi kotibi Ibrohim Tiao, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining raisi Tanzila Norboyeva, Ekologiya vaziri Aziz Abduhakimov va xorijiy delegatsiya vakillari ishtirok etishgan edi. Oradan 1 yil o'tmasdan 1000 tub qimmatbaho manzarali daraxtlar ekilgan 2,5 gektar ekanligi aytilgan bog' to'liq qurib ketgan. Hamda o'sha yig'ilishda dunyoning 160 dan ziyod davlat vakillari ishtirok etgan va o'sha yig'ilish yakunida Samarqand tumani Oxalik qishlog'iga yaqin mana shu so'lim joyda o'ziga xos ekologik bog' barpo etilgan edi. 1000 ga yaqin daraxtlar ekilgan edi. Bugungi kunga kelib mana bir yozni ham o'tmasa mana shu daraxtlarni hammasi qurib yotibdi, ishonmasalar sindirib ko'rsataman. 2-chi bog' Samarqand tumani markazi Gulobod shaharchasiga borish yo'lining yoqasida joylashgan. U 2024 yilning fevralida Samarqandda o'tkazilgan yovvoyi hayvonlarning ko'chib yuruvchi turlarini saqlash bo'yicha konvensiya tomonlarining 14-chi konferensiyasi COP24 yig'ilishi doirasida barpo etilgan edi va COP14 yashil jamoat parki deb atalgandi. O'shanda ham ekologiya vaziri Aziz Abduhakimov BMTning yovvoyi hayvonlarning ko'chib yuruvchi turlarini saqlash to'g'risidagi konvensiya ijrochi kotibi Emi Frenkel, xalqaro delegatsiyalar vakillari va xorijlik mehmonlar ishtirokida bog'da shumtol, zarang, yapon safarasi, qirim qarag'ayi va boshqa daraxt ko'chatlari o'tkazilgan. Aziz Abduhakimov COP14 yashil jamoat parki 4,5 gektar maydonni egallashi, parkda jami 2,5 ming tub turli daraxtlar ekilishi, bu yerda savdo do'konlari, avtoturargoh, shaxmat maydonchalari qurilishini, umuman park aholi uchun har tomonlama qulay bo'lgan madaniy hordiq maskaniga aylanishini aytgan edi. Ammo yashil jamoat parkiga aylanishi lozim bo'lgan va Samarqand tumaniga ishonib topshirilgan va qarovsiz qolgan park qisqa vaqt ichida qurib yantoqzorga aylandi. Katta tantana bilan ochilgan yana bir bog'ni yoqasida turibmiz. Bu ham Samarqand tumanida joylashgan, Samarqand tumani markazi Gulobod shahriga ketish yo'l yoqasida. Ko'rib turganingizda bu bog' ham ekilgan, eson-omon quritilgan, xalqaro delegatsiya ishtirokchilari ishtirokida ekilgan bog', quritilgan. Hozir bizni kelishimizdan xabar topganmi yo boshqacha shoshuv bo'lganmi? Bog'ni yig'ishtirib olish ishlari ketyapti. G'oya bo'yicha ancha katta yo'ldan yo'lak qilingan. Mana yo'lakka shag'allar to'shab kelingan. Mana shu yerda yurib kelinib bog' bo'lish kerak bo'lgan. Tikan bosib yotibdi, tikan. Samarqand tumanida mahalliy jamoatchilik tomonidan katta tashabbus bilan ochilgan va qarovsizlikdan qurib qolgan yana bir bog' bor. Samarqand viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasi tashabbusi bilan Samarqand tumanidagi Oxalik mahallasi hududida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 2 gektarli yer maydonida shu yilning bahorida ekologiya bog'i barpo etilgan. Uning 1 gektarli qismida jurnalistlar bog'i ham barpo etilgan. Viloyatda faoliyat yuritayotgan jurnalistlar ham borib 500 tubdan ziyod ko'chat ekishgan edi. 1000dan ziyod ko'chat ekilgani aytilgandi. Jurnalistlar kelib o'rtada bir suvlab ham chiqishdi buni. Shu sababmikan ba'zi bir ko'chatlar ko'karib turibdi. Suv yo'q deya olmaymiz. Mana yonida mana katta kanal oqyapti, suv to'la. Saqlab qolish mumkin edi. Bu yerdan xuddi shu ahvolga duch kelib turibmiz. Qanchadan qancha ko'chatlar nobud bo'lgan. Bog'da ahvoli mana shu qurib yotibdi. Eng qizig'i, har ikkala bog'da sug'orish uchun quduqlar qazilgan. Biroq ular umuman ishlatilmagan. Faqatgina jurnalistlar o'sha ko'chat ekish jarayonida uning sug'orilishidan xavotirini bildirishgan va o'rtada 1-2 marta bog'ni o'sha yerda oqib yotgan kanaldan suv olib, qo'lda sug'orishni ham tashkil qilishgan. Ammo bog'larning barchasi ko'karmasdan quridi. Buni nima deb atash mumkin?
viloyat darajasidagi loqaydlikmi? Katta dabdaba bilan o'tkazilgan xalqaro tadbirlardan esdalik bo'lib qolishi kerak bo'lgan bog'larni ko'kartirib, parklarni viloyat va tuman aholisi xordiq chiqaradigan joy qilishning imkoni bo'lmagani nihoyatda ta'assufli. Bu xo'jasizlik behudaga sarflangan mablag'lar va sa'y harakatlar uchun kim javob beradi? Bitta bog'ni ko'kartirishni yo'lga qo'ya olmaganlarga lavozimni buyog'iga ham ishonib topshirish mumkinmi?